Assalomu alaykum, kanalimizning hurmatli obunachilari, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun e'tiboringizga filmlardagi rollari sababli muxlislarining nafratiga duchor bo'lgan aktyor va aktrisalarni taqdim etamiz. Bunga ularning rolini qoyilmaqom tarzda o'ynaganligi sababdir. Demak, aktrisa Gulchehra Ibrohimbekova. Aktrisa Gulchehra Ibrohimbekova Begona bahor filmida qattiqqo'l qaynona obrazini yaratgan. Shundan so'ng unga juda ko'pchiliklar shu rolingizdan keyin sizni ko'rgani ko'zim qolmagan. Tambal qizingizni boshini silab, kelinni siltadingiz deya muxlislarim gapirishgan, deydi aktrisa. Shams Qamarni aktrisani yaxshi qizlarga o'xshatishmagan. Aktrisa 1972-yilda suratga olingan Bahor qaytmaydi video filmida kichik epizodik rolni ijro etgan. Alimardon To'rayevning mashhurqasining roli juda ko'plab muhokamalarga sabab bo'lgan. Aktrisani ko'cha-kuyda hamma qo'lini bigiz qilib ko'rsatib, noqulay vaziyatga solishgan, hattoki tramvayda u bilan ketishini ham xohlashmagan. Ayollar barcha Nigohfurovani bo'g'ib o'ldirmoqchi bo'lishgan. Aktrisa Milliy telekanalida namoyish etilayotgan Baxt ovchi serialida erkaklarni yo'ldan uruvchi, o'z manfaati uchun hech narsadan hayo qilmaydigan Zulya rolini ijro etgan. Yengiltak ayol roli ko'p muhokamalarga sabab bo'lgan. Ushbu rolidan so'ng Instagram profiliga juda ham ko'p yomon so'zlar kelib tushgan. Hattoki ba'zi bir muxlislari bo'g'ib o'ldirmoqchiman deb ham yozib yurishgan. Aktrisaning aytishi bo'yicha yaqin qarindoshlari ham uni hozirgacha tanqid qilmoqda. Murolim Qilichevning ustidan onasiga shikoyat qilishgan. Aktyor Murolim Qilichev 2019-yilda Zalolat serialida suratga tushgan. Uning qahramoni Muxtor qaynakasidan o'ch olish uchun ayolini yo'ldan uradi. Oxir oqibat oila parokanda bo'lib, Muxtorning qistovi bilan ayoli eridan voz kechib, ichkilikka urju qo'yadi. Ushbu serialdan keyin juda ko'pchilik nega bu rolni o'ynadingiz, deya menga juda ham ko'p savollar berishgan. Hattoki to'yda onaxon so'zga chiqib, meni rolimni muhokama qildi. Eng yomoni esa onamga borishib, rolim ustidan ham shikoyat qilishgan, deydi aktyor. Mashhur Zulfixorova. Erim bilan yurmang. Aktrisa asosan salbiy rollarda suratga tushadi. Shu yili u ishtirok etgan Dayda qizning daftari seriali ham ko'p hamda tanqidlarga sabab bo'ldi. U serial ham ko'p muhokama va tanqidlarga sabab bo'ldi. Uning qahramoni Xurshida qizi taxminan o'zi tanlagan roldan yurishini, yengil pul topishini istaydi. Aktrisa bu haqida shunday deydi. Do'kondagi bir ayol sizni juda ham yomon ko'raman. Erim siz tushgan seriallarni ham ko'rsa, rashk qilaman degan. Shuningdek, u mashinasida suratga tushib, Instagram sahifasiga joylaganda bir ayol erimning mashinasida nima qilyapsan degan post yozib qoldirgan. Aktrisa Feruza Sobitova. Aktrisa shu kungacha ko'plab salbiy rollarni ijro etgan. Ammo Shohrux reperning Bolaligim klipidagi ishtiroki bilan juda ham ko'p muhokamalarga sabab bo'lgan. Aktrisa bu haqida shunday deydi. Esh xushingni yig'ib, detdomdagi bolangni qaytarib ol. Uvoliga qolasan deganlar juda ham ko'p bo'ldi, deydi. Aktrisa Gulnora Tolipova. Aktrisa jurnal serialda Bakrot qaynona rolini ijro etgan. Bu roldan so'ng unga bozorda kartoshka sotishmagan. Senga kartoshka sotmayman, uyatsiz birovni qizini ham shunchalik xo'rlaysanmi, degan sotuvchi. Shundan so'ng Shukrona serialda o'g'lining hayotini buzib, ikkinchi xotin olib beradigan ona rolini ijro etgan. Serial tugagach, bir ayol unga kelib, ajab bo'pti, keliningizning uvoli tutib, jinni bo'lib qoldingiz, degan. Jayrona, yosh aktrisa Jayrona ko'plab film hamda seriallarda salbiy rollarni ijro etgan. Ayniqsa Qora Atirgu serialidagi Munira rolidan so'ng tomoshabinlarning nafratiga uchragdi. Ko'pchilik birovlarni oilasini buzib charchamadingizmi, degan savolni bersa, ba'zilar esa uning avtomashinasini g'ildiragini teshib ketishgan. Do'stlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qiziqarli ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Agarda ushbu video rolik yoqqan bo'lsa, like bilan baho bering. Kanalimiz yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni ham har doimgidek aslo unutmang.